Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroyshah Toshloq mahallasidan Ikromjon do'stimizdan sotiladigan bir nechta mollar bor ekan. Shularni qo'ldan kelgancha sizlarga tanishtirib boramiz. Mana shu yigitlarni qo'llab-quvvatlab turgan layklar bosib qo'ysang albatta xursand bo'lamiz. Bugun 20 oktyabr, haftaning ilk kuni, dushanba, yangi hafta, yangi kun. Hammaga barakatli kelsin. Nasimboy yordamda, bosh rolda Ikromjon do'stim. Assalomu alaykum. Do'stim, Do'stim, siz Yana sog'lar. joningiz sog'mi? Charchamang, Allohga shukr. Yo'q bo'lib ketdingizmi? Yuribmiz, oshna. Assalomu alaykum, obunachilar. Uzoq yaqindan musofirda kuzatib turgan aka ukalar. Xudo xolasa, do'stim, eksklyuziv video bo'ladi. Mehnatimizni qadrlab, laykni bosib qo'ygan insonlarga otasiga rahmat. Xonadonida shunaqa mollardan 100 ta, 200 tadan bo'lsin. Maliga nima deydi? Layk pulli emasli deysizlar-u. Ha? Layk masalan bundayda. Bir oyga 60 ming pul tashlasa, layk bossa ham, bosmasa ham shu 60 ming so'm megabaytga yechib oladi-da. Shunaqa. Shu layk bossa, shu yaxshilik qoladi. Yaxshilik haligi nima deydi, mo'mindan mo'minga bir ulashish yaxshiligini qilingan bo'ladi. Yaxshilik Otalaringga rahmat. yaxshidir deydi-yu. Darajaga layk bosganga megabayt yetmaydimi? Yo'q. Bir Bosing. oyda ichida 60 ming to'lov bo'lsa, Bosing. 60 ming to'lovni yechib oladi. Boshladik. Layk bossangiz ham, bosmasangiz ham. Allohga shukur, bosganligida uyda 100 tadan bo'lsin. Semental, Sementdan toza, 100ga 100-i. Bo'g'oz qisir. Qo'yilgan, 2 oylik. Yuzi Ha. qilinganmi, yo'qmi? Yuzi qilinmagan. Mana shu molga olgan odam yutaversin. Bilasizda? Bir ko'rsatib Ha, qo'ying. mana shu molga olgan odam yutaversin, oshni. To'rt tuyog'i sog'lom. To'rtta. Yema oshqoqlari kafolat. Xudo xohlasa, tani joni sog', yeb ichishi zo'r, ajoyib joningdan ekan. Kurashchi bormi, yo'qmi? Bor. Ikki kurak, To'rt kurak. To'rt kurak. Xo'p, oslarni bitta ko'rsatib qo'y, sal yurgizib oy. Ha, oslari. Xudo xohlasa, jonivorni mana, ha, jonivor mana. Oslar qiyib ham qo'yadi, tozalamabmiz hamda. Xudo xohlasa, yuvoshligi bilasiz, bularga 100ga 100 bo'ladi. Bo'ybaslari 1,40. Ha, 40 oshiqroq, 40 ga beraveramiz, oshni. Nechi pul endi? Kelishtirib aytaman. Bizda kelishgan bo'ladi, bizda aytamiz, kam kam xo'ram, hamisha xo'ram. Qani, nechi pul? Oshni, 50 million desangiz ham yarashaveradi-yu, xunajin narsaga endi keyin unaqa demaylik. Xudo xohlasa, olgan odam baraka topsin. Zo'r xunajin ekan, sigir qilsa. Ha, sigir qilsa, вообще zo'r bo'ladi. Ozgina sabr qilinsa bo'ldi. Ulardan sabr, bizdan narxni pasaytirib, yengil qilib berish, ya, oshna. 43 million xayrin qilib berish. 43. Kami bor. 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 Bayla, Ha. kami bor, savdosi bor. Nimalarga kafolat beramiz? Yeb ichishga kafolat beramiz, sog'liqqa kafolat beramiz. Havodan yuqadigan kasalliklarga javob bermaymiz. Havo hujumidan Ha, mudofaa. havo hujumidan mudofaamiz yo'q. Shved buqa ishqibozlariga shved. Mana. Haqiqiy to'rt son ekan, a, do'stim. Вообще Buqa. bo'ladigan narsa. Meni bog', men yetib bo'laman degan jonivor, oshna. O, bo'ybaslari nechi chiqib qoladi endi? Bo'yi baslari 1,28. Necha oylik endi bu? Oyligimi, oshna, 1 yashiga yetib borib bormagan. Yoshiga yetib borgan, bormagan holatda. Yo 1 yashar hisobga olishaversin. Voy, mo gibrid ekan, a? Bu gibrid. Narigisini olmanglar mana. Uch bahodirlar ekanda, Ha, ha? uch bahodir. Gibrid. Gibrid. Ham gibrid. И shved. Gibrid, shved, zot, uchta zot bir joyga. Gibridga mana sementalga shved gibrid, bunisi российский ga, Mickey Mouse deydi bu. российский ga Ha. semental gibrid endi. Bilganlar yana yozib qo'yaman. Ammo eng suyagi katta azali bo'ladigan, yorib yuboradigan mana shu kattasi ekan. Sardorbek ishlab turgan. Qani? Do'stim, eng kattasini bo'yi necha? Oshna, buni bo'yi 1,30 oshiq, 1,30 ga berilaveradi. Vaznichi, vazni? Vaznini bilmaymiz. Tortib ko'rmagan. Yo'q, endi bu Mana baxma holat. Narsa, bo'zak, hali 1 yasharli bo'zak narsa endi. Mana, lekin kichkina narsa bo'lsa, shu holatiga ham yaxshigina yaxshi qilib bersa. Короче, meni boq, men bo'laman degan narsalar hammasi, tuyoqlarini ko'ring jonivorni, stakan tuyoq jonivor. Va shu bo'ladigan narsalar hammasi. To'qolmi? Mana o'rtada. Bunisi to'qol. Bittasi to'qol. Ol, to'shlarni ham ko'rsatib qo'y, tuyoqlarni. Qani nechi puldan boshlanadi endi? Oshna bu uchovini bir joyga. Ha? Uchovini bir joyga 24 milliondan kami bor. 24 milliondan Kami bor. Kami bor. Ammo haqiqiy bo'ladigan narsalar. Akalar. Tafovutchi tafovut. Tafovutini endi bunda da tafovut bor. Katta nechi pul? Tafovut yo'q. Tanlab olsin 24 milliondan. O, bir tantillik qildingiz-da. Ha, tanlab olsin 24 milliondan. O'sha pulga. Ha. Kichkinasi nechi pul? Ha. Kichkinasini kamaytirib beraman, ancha tushib beraman. Aytgan narxingizni o'tib berasiz. Ancha tushib beraman. Rastabkalar nima bo'lyapti? Dastlabkilar vodiy bo'ylab, Toshkent bo'ylab qilib beramiz. Vodiy va Toshkent bo'ylab Ha. bir donasi bor. Bor. Qolgan joylarga ham kelishamiz. Qolgan joylarga kelishamiz imkoniyat darajasida. Bo'ldi. Belo. Xudo xolasa mollar zo'r, sog'ligini ko'rib turibsiz, o'ynab turibdi. Hali har qachon aytadi, o'ynab turgan narsa olgin deydi. Turistlar chiqadimi? Yo'q, turistlar. Jichcha kam, ha? Ha. Yana 3 ta hurmatli Yana uchta. obunachilar. Silosni bosgan akalarimiz bo'lsa, mana haqiqiy yem boblaridan ekan. Bir gibrid, bir shved, ikkinchisi ham buni ham shved Shved. shekilli, uchinchisi Shved. Molni qarang, do'st. Molni. Haqiqiy gardali. Bo'ylari nechi? Endi qarang. 1.30dan. Mana qarang, bu qarich. Qarish keladi. Bir qarich keladi. Rosa meni Bo'ylari ham buni qarang. Orqa ochdi. Janavarda. Olgan odam maza qilib boqsin. Buqang bormi desa, bor deydigan vajda. Bir yosh, Ha. 1,5 yosh atrofida. Shunaqa. Mana kuragi yo'qmi? Yo'q, bo'zak bu ham. Janavarda qarang. Polvon mollar yig'ib kelsin bu safar. A? Yo'q, do'stim, haligi uyda ham qursang fundamenti baquvvat bo'lsa, Ha. u ham zo'r chiqadi deydi-yu, shunday fundamenti zo'r narsalar. Oyoq qo'lni qarang. Mana gibridni oyog'ini qarang, buni tuyoqni. Qarang, qarang. Вес ni ko'tarish kerakda jonivorni. Ha. Jonivar. Xo'p, nechi puldan aytamiz endi puli? Jo'rajon, buni ham ja oldi qochdi gap gapirmaymiz. Ay, Ot ekan. Oldi qochdi gap gapirmaymiz. Hammasini bir joyga kelishtirib aytib. kelishtirib aytaymi? Aha. Bir joyga 25 milliondan, bor 24 milliondan. 24. Ha. Yana kami bor deng. Ya kami bor. Tafovuti yo'q. Tafovuti bor. Xo'p. O'zlari bilan xotirjam kelishamiz. Jo'rajon, 24 milliondan qancha tafovut bo'ladi? 500 ming, 1 million. 500 ming, 1 million farq tafovut. 500 ming, 1 million. 24 milliondan tanlab olishsin. Aka, tafovutni ham yo'q qildik. Yo'q qilib qo'yamiz. Bo'ldi. 24 milliondan tanlab olishsin. Tanlab oladi. Ha. Bu qoladi, lekin akalar videoda katta narsa kichkina ko'rinib qoladi. Ha. Shuncha kelib ko'rib olinglar. Hali olgandan keyin pulingizga arziydigan buqa. Biri 30 bo'ylari, o'shani hisobini olishsin. 100 da mol bo'lsa, bunday tasavvur Ha. qilib oling. Biri 30 lik mol qanaqa bo'lishini. Haqiqiy buni Buqalar katta narsalar, gaziga buqalar. ham e'tibor berib qo'yavering. Gazi ham Ha. ancha uzun ekan. Oldi, bahodalarni ham qo'yamiz. Geliyor. Mollar zo'r kelibdi. Yo'q, ha, yo'q, xudo xolasa. Obdonga yarasha ertaga natijasi Ye, borda, rahmat, shunaqa natijasi. bo'lib qoladi. Yo'q, xudo xolasa olgan odam rahmatini aytsin deymiz. Oshna bizdan olib baraka topsa borib xursand bo'lamiz. Bu endi bitta narsa aytaymi? Mana shu buqoni, mana shu buqon 6 oylik 20 million. Kichkinasi kerak. Ha. Gibridni. Ha, gibridni maydasi 20 million. Endi bu hozir tayyor vaji u. Tayyor, ha. Ha. So'ysa ham ola go'sht. Ola go'sht. Bo'ldi. Endi kiloviski ham hozir hisobingizni aytaveradida bularda. Hech narsa yutqizmaysiz. Ha, hech yutqiz. Boqsangiz yutasiz. Boqqan odam yutadi. Xudo xohlasa. Ha, shu Ha, yerda evet. o'ta bo'lajak. Boqqan odam yutadi jonivorni, qarang. Bo'lsa, ana. Hurmatli obunachilar, mana kattalarni bir joyga olaman deganlarga Eksklyuziv video bo'ladi-da bu, Jo'rajon. 7 ta buqa bir joyga. Ha, Ammo haqiqiy- eksklyuziv. 6 tasi. Irik irik. O kichkina 6 ta alohida. yirik, ha, u alohida u. Aha. 6 tasi bir joyda. Nechi pul do'stim? Jo'rajon, Xudo xolasa mana mollarni olib, maza qilib baraka topsin. Jo'rajon, Xudo xolasa baraka topsin jonivorlar. Meni bo'yim 1.78 oshna. Endi hisobini olsin, 1.30 mollarni bo'yi. Kammas. Ha, kammas. To'g'ri. Yo'q, kichik bo'ladi bo'lsa aytdim, hozir aytdim, yana aytaman. Buni kichkinasi 20 million 6 oyligi bo'lardi. Ey, qadrdonlar, ko'zlaringni ochinglar. Bozordan yengil uyimda, xonadonimda, Xudo xolasa. Bu narxni bozorda aytmayman. Hozir aytayotgan narximdan 2 million baland aytaman bozorda. Olinglar, maza qilinglar, 23 milliondan kam ettirib beraman. Bir joyga, ya. Ha. 23 akalar. Hisob chiqsa, resk aloqa chiqib Ha. ish bitadi. Aytilgan narxlar har safar aytamiz. Aytilgan narxlar hech qachon aytilganicha qolib ketmaydi. Ha. Savdosi bor. Bir joyga mana. Olishsa maza qilib baraka topsin. Oltitasi 23 milliondan. Gibridga ham kelishamiz qolganini. Ha. Endi razilsasiga yuradi, ha. Kichkinalari ham bor deng. Ha, bu endi ona nimalari bor. Hop, nuqta arqoni va har doimgidek o'zi Bons. bilan ketyapti. Bons, xudo xolasa. Akasini ko'rib ukasini ol degan varianti mana shu bo'lsa kerak. Akasini ko'rib ukasini ol degan variant mana shu oshna, xudo Shved. xolasa. Ikkita shved bir joyga, O'tka polvon, Ha, Aya polvon, ukalarimiz. ikkita shved bir joyga oshna. Mana haliga 6 taloqda 7-chisi bu. Ana u kattalar sherik Ha, ekan. 23likni 7-chisi. Hali 7 ta dedingizmi? Ha. O'shanda 7-chisi bu. Hop. Beyda qolib Shuni ketdi. pulida ketdi 23 ga. Qaysisini? Shuni pulida ketdi-da. Ha, o'sha, ya, o'shalarni pulida 7 bu. Hop, bu ikkalasi boshqa narx. Bu ikkalasi oshni aytdim, eksklyuziv narx bo'ladi dedim. Aytdim, uni 6 oyligini 20 million qo'yyapti deyishdimi? Aha. Men 1 yasharini 20 million qo'yaman. Bularni yosh oyligini 1 yashar. 1 yasharga beramiz akalar. Ha. 1 yasharini 20 milliondan qo'yaman. Xolis bahoni yozib ketishlarini so'rab qolamiz. Bo'ylari 1.25 bilan 1.25 dan olishaveradi. Aha. Necha pul aytamiz endi do'stim? Ko'p kuttirmay. 20 million aytdim, Hojalajon. 20. 6 oyligini 20 million qo'yishayotgan bo'lsa, men 1 yasharligini 20 million, bo'ylari 1.25 ga olishaveradi. Ana, To'g'ri olib borib yemga tashlab, maza qilib baraka topsin. gap yo'q. Boqqan saning o'zgaradigan vaj. Nimaga desangiz, bu suyagi bor, fundamenti bor narsalar, vajda zo'r narsalar, Xudo xolasa. 20 dan akalar tanlab olishi Ha. o'zgarmaydi, tanlab olsa narx tepaga. O'zgarmaydi. Tepaga narx o'zgarmaydi, kami bor O'zgarmaydi. lekin. Xohlaganingiz savdolashib tushirib olishingiz mumkin. Xudo xolasa chiroyli qilib baraka topsin. 3 xil 3 ta yana. qora pampera. Bugun sizni taktikangiz 1 3 3 3 ekanda. 3 1 2 3. Dumlari ham qaranglar bular, dumlari ham bir xil sistemada. Taglari ham bir xil Baba yanga sistemada. o'rgatib qo'ysangiz bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Gap yo'q akalar, mana bugun e'tibor bergan bo'lsang do'stim, faqat gibrid bilan shvedga e'tibor bergandan Zotga tashqari shifo mana bunaqa rossiyskiy va черный пестраларga ham e'tiborni qaratib qo'yibdi. Lekin birontalik hashaki jaydari mol kelmabdi bugun. Xudo xolasa. Chiroyli mollar. Ha, Ketdi mana. Va olgan odam Tashladi, bir yasharga beraveramiz. ha, bir yash, bir yasharga beraveramiz. Bo'ylari 1.20, 25 o'rtasida. Ha, shunaqa 1.25, 20 dan 20 ga olishaversin. 20 Ha, baland. Plus, 20 plus mollar xotirjam bo'lishaversin. Bo'yi bilan maqtinimiz molni o'zi zoti o'zi sifat aytib qo'yib turibdi. Sortiga Ha, qaranglar. sortiga qarab olishaversin. Jaydari molni 15 million, 16 milliondan olib boqqandan mana molni olib boqqan 10 marta afzal. Hmm. Baribir zot zotga tortadi. Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tuman birlashgandan ham hozir buqa qidirib kelgan ekan akalarimiz. Xudo xolasa. Optimi shetda deydi. Optimi shetda xudo xolasa. Akalar bir tarix zarvaraga muhrlab qo'ying. Nechi puldan do'stim? Do'stim, Kelishtirib. Kelishtirib. Hali 20 million, 22 million yo'q, 19 milliondan kamaytirib beraman. Uchalasi 19 dan Ha, kami bor. kamaytirib. Tanlab beraman. olish imkoniyati bor. bor. Gap yo'q. Kelaverasiz aka. Kelaverasiz. Mana bu qoladi, yaxshisini olaman deganlar. Ha, xudo xolasa. Xo'p, shu bilan Adir yana bormi? Bor, bitta kichkina kichkintoyimiz bor. O, Syurprizlari bor. syurprizlari. Eksklyuziv. Kichkina Olib maza qilsin, baraka topsin. Mana Jo'rajon bo'ylari bir oshiq. 1 metrdan oshiq. rossiyskiy buqamiz. Rossiyskiy buqamiz. Jon hisobisi. Bu yerda biz ko'p gapirmaymiz. Bitta Hech xona mashina 13 million so'm. 13 million. Olib boradi, boqaveradi. Ha. O'tga kirgan 6 oylik bor. Ha, 6 oylik bor oshna. Yurgizdirib qo'ying. Xudo xolasa olgan odam baraka topsin. Cho'janma. Olgan odam maza qilib baraka topsin oshna. Bo'ldi. Bozorda ham yo'q narxlarda. Bozorda ham 15 milliondan kami bor deb aytamiz. Sigir. Unajinimiz Unajin. 8 oylik bo'g'ozlar. O. Unajin bo'g'oz holat. Ha, Xunajin 8 oylik bo'g'oz holatida. Birinchi Mana, qoringa endi. Birinchi qoringa endi bitta kichik xo'jalik, yangi xo'jaliklar nima qilsa bo'laveradi biz. Jonivordan qarang, tagboshini ham. Xudo xohlasa olgan odam maza qilib baraka topsin. 1.15. Ha, 10 plyus deyik ana. ha, 10 plyus. 15 Endi buni nima qilmaymiz? Jo'rajon, endi nima qilamiz? Uni 6 oylik biz ulardan narxini 13 million qo'ydik. Ha, Ha, bu ham 6 oy narxida bo'lsin. nechi pul? 6 oydan ketdi. Bolasini 13 millionga sotib olib, enasini tekinga qolaversa. Gap yo'q. Nima deysiz? Zo'r. Yetkilisiz. Ammo 8 oylik bo'g'oz. Naq. Naq mana. Qo'lga tegib turibdi. Mana. Bo'l, torting. Xudo xolasa. Olgan odam maza qilsin. Yakun Yakun Xudo xolasa mana shu bitta ko'rsatib syurprizlarni. qo'yamiz. Telefon nomerlar 94 501 17 77. 88 300 ekranga qo'yib qo'yamiz. A. Aha. Esdan chiqib qolib jigilar sheriklarning Shunaqa. nomeri Nasib nomeri edi. Xo'p, akalar kelib ko'rib olish imkoniyati bor. Lokatsiyalar tashlab qo'yamiz. Mana shuni ostini boya ko'rsatolmadim. Ha, Osti bu osti bor, bor. o'tda juda Ko'ri chiroyli. chiroyli joyida. Faqat pardozi berilmagan. Ha, bu mollarni do'stim, birontasini pardozini Ha. bermaganman, mana ko'ring. Bu pardozandoz o'zlari berishaversin. Pardozni berib narxini oshirib keragi yo'q. Mana Gap. Alloh ko'ring. Pardoz Hammaga berilmagan. omad, hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i Toshlar mahallasi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.